Netanyahu İsrail'nin Gazaga hücumundan tinç aholi jabrlanayotganini tan oldi. İsrail Bosh vaziri Binyamin Netanyahu İsrail'nin harbiy zarbalari oqibatida Gazodagi tinç aholi jabrlanayotganini tan oldi. Bu haqida u bugun 18-oktyabr kuni AQSh prezidenti Joe Biden bilan uchrashuv yakunlari bo'yicha bayonotida ma'lum qildi. İsrail terrorchilarga qonuniy hujum qilganda afsuski tinch aholi ham jabr ko'radi. Buning uchun Hamas aybdor va u barcha tinch aholi qurbonlari uchun javob berish kerak degan Netanyahu. Shu bilan birga u Isroil G'azo sektorida tinch aholi qurbonlarini minimallashtirishga intilayotganini ta'kidlagan va yana anklav aholisini xavfsizroq hududlarga ko'chib o'tishga chaqirgan.